بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. نفل روزة تتكندا yonidagi kishilarga sezdirmaslik uchun insonlarga men ishtaham yo'q deb qo'ysa yoki tahajjud namozini ham o'qiganligini bildirmasdan shunaqa gaplarni qilsa joizmi debdilar. Birinchidan, agar inson o'zini ixlosiga ishonsa, uni gapirishligida ham aslida hech qanday muammo yo'q. Gohida esa buni gapirishligi bir da'vat ham bo'lishi mumkin. Ya'ni shu insonlar qilmaydigan insonlar bo'lsa bir qilishligiga. Ammo inson o'ziga ishonmasa, riyo qilib qo'yishligiga xavf qilsa, mana bu holatda Alloh taolo oyatda aytgandek, va tubutilu a'malakum, amallaringni botil qilib qo'ymanglar degan. Xususan o'zi inson sezmay ham qolishi mumkin. Shayton uni yetaklab riyoga yoki sum'aga tortiqlashligi mumkin. Shundan xavf qilgan inson amalini maxfiy qilsa, albatta bu yaxshi bo'ladi. Maxfiy qilganda mana shunaqa xira gaplar bilan maxfiy qilsa ham bo'laveradi. Ayub Sixtiyoniydan kelgan u kishi bir Qur'onni o'qib yoki bir hadisni o'qib yig'lab olsalar, bu istima naqadar yomon kasallik deb qo'yar ekanlar. Ya'ni shamollash yomon deb qo'yar ekan. Ya'ni inson mana yig'laganda bir burun tortadi, boshqa bo'ladi. O'shanaqa holatda go'yoki bir shamollagan kishidek qilib o'zini ko'rsatib, yig'laganini berkitgan. Shunga binoan mana bu inson demak buni bir yomonlik maqsadida qilmayapti, shunaqa qilib amalini berkitsa bo'ladi. Ammo bu narsa bilan ham gohida insonni shayton riyoga undashligi mumkin. Bundan ham ogoh bo'lish kerak. Bu shaytonni chog'lari shunaqada, biridan chiqarsa ikkiga tushiraman deydi. Ya'ni gohida shunaqa qilindirib riyo qildirib qo'yadi. Ya'ni o'zini go'yoki amalni maxfiy ko'rsatayotgan kishi qilib ko'rsatib, maxfiy tutishligini riyo qilib qo'yadi. Bu narsalarda hammasida ziyraklik kerak. Shu ziyraklik bilan inson bu fitnalardan qutuladi. Alloh a'lam.